Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga bola qachon yurishni boshlaydi degan savolga javob berib o'taman. Bolalarning deyarli 50% bir yoshga kelib yurib ketishadi, lekin yurish davri normada 9 oydan 16 oygacha cho'zilib ketishi mumkin. Yurish bola organizmidagi 3 faktorning mutanosibligini talab etadi. Birinchisi mushak kuchi, muvozanat saqlash va xarakter. Odatda bolaning xarakteri uning yurib ketishida asosiy rolni o'ynaydi. Yumshoq xarakterga ega bo'lgan bosiq bolalar yurish, emaklash kabi jismoniy o'zgarishlarda asta-sekinlik bilan o'tadilar. Emaklashni yaxshi bilgan bolalar yurishga urinmaydilar, chunki o'z maqsadiga emaklab tez yetib olish imkoni borligini yaxshi tushunadilar. Kech yurishni boshlagan bolalar odatda bir joyda o'tirib, mayda buyumlarni tomosha qilib, ularni qo'llari bilan o'rganib o'tirishdan lazzat oladilar. Kech yurgan bola birinchi emaklaydi, lekin keyin ushlab turib yuradi, keyin tura oladi, undan keyin esa mustaqil qadam tashlashni boshlaydi. Lekin kech yurgan bolalar odatda juda yaxshi muvozanatni saqlab yuradilar. Vaqtli yurishni boshlagan bola aksincha impulsiv, bir joyda o'tirmaydigan injiq bola bo'lishi mumkin. Odatda vaqtli yurgan bolalar boshqa jismoniy o'zgarishlarni ham tez uddalashni istab, ota-onasini ko'p yugurtirib qo'yishadi. Bolaning erta yoki kech yurishiga uning vazni ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ya'ni ozg'in bolalar og'ir bolalardan ko'ra tezroq yurishadi. Bolaning yurgan vaqti uning intellekti, jismoniy rivojlanishi, kelajakdagi yutuqlari qanday bo'lishini aslo ko'rsatmaydi. Bolaning qachon va qanday yurgani uning xarakteri singari boshqalardan o'zgacha bo'ladi xolos. O'ylaymanki, ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat.